Hello tog'alar. Hammaga salom. Sizlar bilan men Mr. Gamer. Bugungi videoda biza Robloxda rejimi bo'lgan Skywars o'ynaymiz. Bunda duo va squad, ya'ni 4 kishilik va 2 kishilik o'yinlarda o'ynab ko'ramiz. 2 kishilik deganda randomli odam men bilan tushadi yoki da xohlagan nima desa bo'ladi. Men partiyamdagi, ya'ni men jamoamdagi do'stim tushadi, lekin men jamoam yo'q. Afsuski, siz men jamoam bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu videoga like bosib, menga druziya tashlang. Men aniq olaman. Keyin unda boshladik. Birinchi o'yin har doimgidek duo, 2 marta duo va bitta 4 kishilik Egvars. Men 2000 ta odam o'ldirgan bo'lishim kerak emas. Shunga chiqishim shart, albatta. Mana chekkada urushda turibdi. Top playerlarda men juda pastdaman. Shuning uchun men baland bo'lishim kerak. Bunga sizlarni motivatsiyalar, menga podpiska bo'lishinglar, like bosishinglar kerak. Lekin prosmotrim juda kam. Hozirda 17 bilan tushdim. 17 yaxshi o'ynadim, bilmadim. Menda yangi narsa umuman yo'q. Yaqinda open case qilmoqchiman. Tiqilib qoldim. Mayli, 12 ta 12 ta HP jonmas, bu o'yinda jonmas, XP. Tak, короче, missiyadan tushibdi. 40 ta o'yin o'ynashga 12 ta alov berar ekan. Yaxshi. 8 ta o'yinda yutish. Debdi, men unda 6 tasini bajarganman. 10 ta o'yin o'ynash. Mayli. To'xta. 10 ta o'yin o'ynash menga qancha berar ekan? 10 ta o'yin o'ynash. Agar shu oxirgi o'yinimni o'ynasa, menga 50 ta games berar ekan. Ya'ni izmurd. Minecraftchilar tushunadi, izmurd. Shunaqa tilda gapirsak, izmurd. Hozirda endi 3 minut bo'lyapti video. Bitta yo'qotish. Bugun 3 ta video oldim, adashmasam. Shu Robloxdan boshqa o'yin o'ynashni istasanglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Masalan, FIFA, yana shunaqa o'yinlar, futbol yoki Minecraft. Minecraftda muammo yo'q, menda hech qanaqa bug bo'lmaydi. O'zinglar o'rgatasizlar-da, albatta Minecraft emas. Bunda ko'p o'ynaganman. Tilasi shunaqa o'yinlarni o'zinglar o'rgatasizlar. Albatta qiziqib men bilan ham o'ynab ko'rmoqchi bo'lsanglar, Minecraftdagi nikim Kvani 505. Uni ham yaqinda Minecraftda video olmoqchiman. Menga druziya tashlasanglar bo'ladi. Albatta akkaunt bilan. Akkauntsiz hech narsa bo'lmaydi. Mana bu yerda hozir odam o'ldiryapman. Yo'q, tushib sal qoldi, lekin men tushib ketdim. U boya qandaydir sakrab o'tdi. Lekin u ham o'ldi. Menga 50 ta games berdi, boya aytganimdek. Gameslarni mana bu yerdagi missiyalardan ko'rdim. Yana qachon tushadi bilmadim. To'xta. Yaxshi. Yana qachon tushar ekan? Boshqa games ko'rmayapman. Ko'proq games beradiganlar o'ynash kerak-da. Endi Egvars go. Bir marta yutmadim. Mayli. Sizlarga qiziq bo'lyaptimi? Qiziqmasmi? Shuni aytinglar. Hozirlar Robloxdagi boshqa o'yinni ham o'ynayveraman. Yaxshi to'p bo'laman. Ko'p o'yinlar bor Robloxda. Buni mendan yaxshi bilasizlar. Videoning nomi ham tayyor. Hech qachon yuta olmaydigan o'yin. Chunki men hech qachon emas, endi shu videogamda umuman yutmadim. Birinchi videoda yutdim, ovozsiz bo'lib qolgan, lekin
hozir 50 mingga hujum qilyapti. Albatta mendan zo'r o'ynaydi, lekin bitta qo'shamiz. IQ'si menikidan baland ekan. Ancha baland ekan. Hozirda bizda 8 ta oltin bor. Biz bazamizgacha kelmaydi. Adashmasam. Yo'q, kelmaydi. Shu 50'lar, 60'lardan ancha qo'rqib qoldim oxirgi marta. Sababi ular keladi, ba'zida jim turasan, sразу kelib qoladi bazaga. Seni orqangdan ancha qo'llaydi, keyin bazaga kelganda, ha ana ketadi sheriklarim bor desam, sразу kelib qoladi lekin. O'yinni yorib yuborishadi shular o'ynasa. Qandaydir o'yinda yuta olmasang ham qiziq joyi bo'ladi-da. Shu bilan urushaman, yutaman degan. Yo'q, bu hech qachon bo'lmaydi-yu. Mana meni o'ldirib qo'yayapti-yu. Bakki. Menda nima borligini esimdan chiqarib qo'ydi. Aynan hozir shu qizil meni urganda qizillar bazasi sindi. Qizillar bazasi sindi. Yaxshi, bu yaxshilikka. Albatta bu yerda ham ko'k bor. Ko'kni jamoadoshi ham bor ekan narida. Ko'k 60. Mendan qochaladim. Yo'q, bu bilan urushishga foyda yo'q endi. Endi foyda yo'q. Qizil boya o'lgan. Men orqamdan hali ham qulashyaptim. Yashil nimagadir bazadan ketdi. Bu menga yoqmayapti. Temir va oltin qilichim bor. Yaxshigina kuchayib olishim kerak. Qaysi bazaga hujum qilsam ekan? Ko'klarda juda kuchlilar bor. Ko'klarga hujum qilaymi debman, lekin sariq ko'klarga hujum qilaydi. Qiziqishga. Öldü. Magadir lag yok oldu. Men laglarni yomon ko'raman. Ko'klar juda yo'q, ko'rinmayapti. Sentrda bitta ko'kni ko'rdim. Anchasi. Bittasi. Yo'q, u qanday meni o'ldirib qo'ydi? Godnub. Ismi zo'r ekan. Godnub. Tarjimasini o'zlab bilsanglar kerak. Bitti, yaxshi. Yo'qqa kelmalar. Kelmaylar. Kamon oldim, bazada o'tirayım ekan debman. Sababi sariqni ancha yo'q qilishmoqchi bo'ladi. Ancha vaqt javob beraman. Ikkalasi ham sariqni yo'q qilmoqchi bo'ladi. Keyin bilmadim, sariq ko'kni bittasini ham o'ldira olsa kerak. Hech bo'lmasa, hacha bittasini o'ldirsa ham yaxshi bo'lardi biz uchun. Sariq uchun ham. Hozirda hammasi yaxshi. Cheki puki. To'xta. Bitta yetmay qoldi. Yana bitta yetmay qoldi. 3 ta yetmay qoldi. Ayo, chespletalari yaxshigina 9 ta o'q yetadi. Jay ko'p ishladim o'qni. O'tgan videolarda juda ko'p o'q qolgan ekan. Shularni ko'rib qoldim. 67 ta, 89 ta shunaqa. Ko'k aniq keladi. Nezirtga nezirt. Давай. Qochdi. Mendan mergan chiqmas ekan. Shuni xos tushunib yetdim. Juda ko'p otdi, lekin bazamiz bardosh. Qot. İlk ko'rinmay qoldimi? Ekranı mana ekan.
all remaining. Dun, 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 dun. Yeah. iPad'im ne yazık. Ekran işlemi yapacak. Bazı yürüme kolayaptı. Numarayı mabiklerken vatanperverliklerle kaçtık. Tıkılıp kaldı. Bir yerde prosto kaçsam ölüşüm aldık. Yutkuzdum. Sebep attı. Cook 60 idi. Cook 60 idi. Ben de onaqa kuchlilardan tushunmadim de. Mayli 11 minut bundan ko'proq shiri 200 tani o'qidim nima? YouTube'dan g'alaba qozonibman. Bo'lmaydi. Bundan ko'p bo'lishi kerak. YouTuberlar ko'rdimda bittasini level 78 ekan. Juda kuchli. Dunyo reytingi bo'yicha birinchi o'ringa chiqqan. 10,000 marta yutgan. Qoyil qoldim. Video 1 yil oldin chiqibdi. Voh, bo'lar ekan-ku 52-69. Nay. Yo'g'on deb yozib qo'yish kerak. I'm your dead man. Yaxshilar bilan tushdim. Juda yaxshilar bilan tushdim. Bu safar yutmasak bo'lmaydi. 58 bo'ldi. Hozircha katta berilib ketmay. Ko'p. Men o'ldirdim. Qanday? Ko'p berilma kayfga. Qo'llab ham yetolmaysan ko'p berilma kayfga. Tushib ketdi. Boya go'nda uyutdi. Tabriklayman. Oddiygina tabrik yozdi. Bu kelasi gaplashguncha dunyo o'tib ketadi. Dinozavrlardan. Voh. Disney. Tutarmısın gel la. Tutarmısın gel. What bro? Niye kaçıyorsun? Senden mi? Kaçıyorsun deyip ben uyuya gidiyorsun. İkram. Kanı tutardı. Bir yürüp bende var. Respawn koyayım. Respawn qilyapman lekin respawn qilmayapman. Yo'q, endi bo'lmayapti. Nima deysan? Tushunmayapman bari. Ular nima haqida gaplashyapti? Anig'ini bilaydi. Birinchi men seni orqangdan yurdim deyapti. Ha deyapti. Sen ko'rishamiz. Hey bro, can you follow me? Sure. Thanks.
iltimos qilyapti ekan menga anavi bo'l deyapti. Ko'p odam top olasan o'zi bunaqa ketishingda. Men buni taniman. O'tgan safar ham YouTube'da ko'rdim. Tigi bir bola jamoasi bor ekan buni. Jamoani boshi adashmasam. Esimda emas. Jamoa bosh bo'lsa. Ko'k bizdan nezet bor ekan. Qizillar. I lost. What? Ko'k tushib ketdi. Shaqayam endirjan ishlataman. Men sendan kuchliman. Nine. Yashil o'lib qoldi yurib. Vampirizm uçurdu. Bilamiz. Shunga turishga tashlab qo'yishim kerak ekan bu arada. Juda kerakli odam ekan. Yillar juda kerakli odam. Hozirgi jamoam menga juda kerak. Yo'q, yutdik. Yutishmasana, to'xtanglar. Sizlarga men turishga tashlab qo'yayim bu. Boydan beri shu zo'r. Kechi. Meni bro, bratari, god noob. Bu iskemiyle proje taşısam bana Rainbow Ball. Bunları koydum. Benim anca dostum var. Kupon sana. 98 vurdum bu. Skyward Snake'im. Hay başka oynamam. Block degen oyun var. Bu oyun var. Ne kup oynamazdım. Doğdum tavsiye var. Çok kere oynuyoruz bir dostum. Oyun uzun oyunu. Virtual zaman yok sokuyor. Nasıl yapılım yeterli? Nasıl yapılım yeterli? Ben bunda kadar zor oynamayayım ben de. Kim hep gider? Buraya çok gidemem. Dip alayım. Sonra saklayacağım. Şey. Daha ki çıkarayım mı? Ünlü. Mılıklar. Hal. Şüpheti. Sanırım zor oldu. Hiç
Hech kim shu yashilgacha kelmaydi. Yashilgacha. Kelgan o'tkazmaydi. Klo'lar. Kelgan bab o'tkazmaydi. Kelişi yaptı. Ya, taskin. İşte tabii. Kil olmuş. Yaşlı yalan boşu. Gittim yo. Şimdi ne olacak? Tıkılıp kaldım. Hem de yerden beri yaşlı. Bozu düşüp gitti. Ben içeri saklamam. Bunun üstüne bir yaşını saklamam. Bozu düşüp gitti. Yürümem tuttu video. Bunda paylaşmam. Şu kartı bir dam tut göre. Utanmayın. Youtuberlar gördüm ya. Real Rose deb qo'yibdi bittasiga. O'sha taxshi tutarkan, qoyil qo'yardim, qarsak chalvordim. G'aroyib dedim. Shuni oxiriga borib. Keyin xayrlashdik. Oxiriga bichim. Hamma xayr do'stlar, sizlar bilan men Mr. Games bo'ldi. Bugungi videomizda Skywars o'ynadik. Mana hozir zerikkanda bu o'yinga kirdim. King Safar nima o'yin o'ynaydi? O'shani aytib qo'yinglar. Va sizlar bilan men Mr. Games bo'ldim. Ko'rishguncha